Haydovchi, shaxsiy xavfsizligingiz. Bu yoqqa o'ting, bu yoqqa o'ting. Tinchlikmi? Yaqinroq kel. Assalomu alaykum. Viloyat yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasidan kapitan Shukurlayevman. Hurmatli haydovchi, hujjatlar to'liqmi? Hujjatlarni to'liq, qo'yib. Hurmatli haydovchi, nimaga bunday kelyapsiz? Nima qo'yyapsan? Davlat raqam belgisini yashirib kelyapsiz-ku. Nomer turibdi. Qanday nomer turibdi? Tushing qani. Nima bu? Ha? Mana aytgan edim san nomer. Shoshmang, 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 og'ayni, og'ayni. Biz barcha harakat ishtirokchilariga doimiy ravishda eslatib o'tamizda. Mana qarangda, davlat raqam belgisini to'sish, yashirish qonunchilikda taqiqlanganligi, vaholanki sizga o'zi qoidabuzarligingizni aytsak, bilmayapsiz, nima yashirilgan deyapsiz. Lekin mana bu yerda qanaqadir yozuv yozilgan. Nima bu o'zi? Qani nomer necha o'zi buni? Nima deydi? Qo'lbola usulda yasalgan табличка ni taqib harakatlanib kelyapti. Nima uchun bu ish qildingiz? Nima majbur qildi bunga sizni? Marhamat. Qonun tartibida ma'muriy bayonot rasmiylashtiring. Davlat raqam belgisini yashirish yoki yana o'zgacha usullarda to'sish qonunchilikda belgilangan tartibda javobgarlikka sabab bo'ladi. Hurmatli haydovchi, shaxsiy xavfsizligingiz. Bu yoqqa o'ting, bu yoqqa o'ting. Ma'muriy bayonot rasmiylashtiramiz. Ko'rdingizmi? Bu yo'lni qatnov qismi juda ham xavfli. O'zingizni ehtiyot qiling. Hech qachon bunaqa xatoni qaytib takrorlamang, tushundingizmi? Tushundingizmi? Hurmatli haydovchi, sizga nisbatan tegishli tartibda ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirib, avtotransport vositangizni vaqtinchalik jarima maydoniga joylashtiramiz. Marhamat, boshlang. Barcha harakat ishtirokchilaridan bu kabi harakatlar hech qachon takrorlamasliklarini, har qanday holat bo'yicha qonunustivor jazo muqarrarligi baribir ta'minlanishini, davlat raqam belgisini yashirmang, hurmatli haydovchilar. Bu kabi holatlar so'nggi vaqtlarda ko'pchilik haydovchilar tomonidan juda ko'p marotaba sodir etilmoqda. Har qanday holat bo'yicha baribir biz bu narsani aniqlaymiz va bu narsa bo'yicha siz albatta javobgarlikka tortilasiz. Shuning uchun hech qachon bunaqa xatolikka yo'l qo'ymang.